Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana yangilangan M8 modelimiz yetib keldi. Dizaynga o'zinglar ham baho beringlar. Pastida ikkita U6 lupalari bor. LED faralar. Atrofi дуга bilan o'ralgan. Motor hajmi 150 sm kublik. Balonlar diametri 10 lik. Oldi tormoz жидкость li, orqasi колодка lik. Hop, yangilangan LED tablolar, hop, multimedia. Albatta mana zapad nimasi bor, poligi bor. Oyoqdagi qo'ygani. Komplektda ikkitadan pultlar, ikkitadan kalitlar. Orqasida komplektida kaskasi ham bor, hop, flashi ham bor buni. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz o'sha Sergeli Xonobodda joylashganmiz. Xudo xolasa inshaalloh chiroyli narxlarda qilib beramiz. Kelaverasizlar, hurmatli mijozlar.